Hammaga assalomu alaykum. Man Laylo bilan sal ertalab tortishib qoldim. Mani uraman deb o'zini qo'lini urib oldi. Shunga sal mandan xafa bo'ldi. Hozir xursand qilish uchun man keldim. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin olma ishon, o'lib qolaman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xafa bo'lding mandan, kechir. Qara nima qildi. Ana qo'lini urib olibdi rostdan-da. Kechir. Kechirmaysan. Kechir, qani. Chiroyli. Og'riyapti haliyam.